Assalomu alaykum. Oy, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Ke bolam. O'tir. Dadang yo'qligida gaplashib olaylik. Sizlar choylarni ichib bo'ldinglarmi? Ha, ichib bo'ldik. Boringlar, tashqariga chiqib o'ynanglar, boringlar. O'ynanib ketay. O'zimi jonim, o'zimi jonim. Nima bo'lyapti senga? Hech narsa, oyi. Hech narsa bo'layotgani yo'q. Bizni eshitmayapti deb o'ylayapsizlarmi? Ha? Har kuni eshitilib turibdi-yu ovozinglar. Nimadan janjal chiqyapti o'zi? Keliningizni bilasiz-u, mayda gapiroq. Endi erkak kishi oilada sal og'irroq bo'lish kerak bo'lam. Ayol kishi o'zidan o'zi deydi-yo qilmaydi. Shamol bo'lmasa, daraxtni uch qimirlamaydi. Tushundingmi? Bitta bola bor o'rtada. Ha, o'zing ko'ngil qo'yib uylangansan. Undan ko'ra. Ha, yoshlar, parkka chiqib o'ynab kelinglar urushni o'rniga. Xo'p, xo'p, oyi, xo'p. Siz nima desiz shu bo'ladi, xo'p. O'zim ham shu narsalarni o'ylab yuribman. Hozir ozgina ishim bor edi. Bo'lmasam, ishlarimni bitirib, bugun aylantirib kelarman. Bugun dam olish kuning edi shekilli. Bir-ikki ishlarni rejalashtirib qo'ygan edim. Shularni hal qilib kelay. Keyin aylantirib kelarman. Ertaroq kelgina? Xo'p, xo'p, oyi. Charos? Ha. Bugun nega ishga bormading? Oy, bugun dam olish kuni-yu. Ha, yo'g'i. O'zingiz ham ishga bormadingiz-u? Bugun yakshanba aytgancha. Hafta kunlarini ham sizdan chiqarib qo'ygansiz-a? Na, gapirma. Hayolimda ham yo'q. Bugun yakshanba bo'lsa, to'g'ri. Men uydaman. Nima ham qilardim bu yerda? Charchamayapsanmi o'zing? Yo'q. Menga qara. Ho. Mundoq o'ylab qarasam, anchadan beri sen bilan uyoq buyoqqa ham bormaymiz, ha? Ke shu bugun yoshlikni eslab, u bu joyga boraylik, nima deding? Rostdanmi? Bugun quyosh qayerdan chiqdi desam, aylanishga ekan-da. Ha? Ha, bu bahor bo'lsa, hamma yo hozir ko'klamzor. Seni birinchi oborgan joyimga oboraymi? Asal ham olamizmi? Yo'q, asal uyda bo'lib tura qolsin. Onam qarab turadi. O'zimiz yolg'iz 2 yoshlar aylanib kelamiz, xo'p? Mayli. Bo'ladimi? Xo'p. Hozir men 2 soatlik ishim bor. Oltilada kelaman. Xo'p.
tayyor bo'lib tursang, birga borib kelamiz. Xo'p bo'ladi. Ehtiyot bo'ling, yaxshi borib keling. Xo'p. Oyjozim, yaxshimisan? Nima bo'ldi? Bo'ldi, o'zingni bos. O'zingni bos, asal qizim meni. Bo'ldi, hammasi o'tib ketdi. Oyya. Ha? Ha, tinchlikmi? Ana kishini topdinglarmi? Qaysi kishini? Hech qanaqa kishi yo'q. Dadalar ham qaradilar. Hamma qaradi. Ko'zingga ko'ringandir. Yo'q, oyjon. Men ko'rdim, oyjon. Kecha soqolli kishini. Voy qizim, hech kim yo'q. Dadang hamma yoni ko'rdilar. Seni ko'zingga ko'ringan bolam. Oyjon, kecha ko'rdim u odamni. Bolam, yomon tush ko'rgandirsan. Shuning uchun senga shunaqa tuyulyapti. Hammasi yaxshi, xo'p, asal qizim meni. Hammasi yaxshi. Anta turgan bo'lsa-chi? Voy. Shkaplarni ochib ko'ring, oyjon. Qizim, hech kim yo'q, suv ich. Yo'q. Hech kim yo'q. Suv ich, voy. Qizim, o'zingni bos. O'zingni bos. Shahnoz, o'zingni bos. Ich. Asalim, unaqa qilib qo'rqitma meni, jon bolam. Oyjon, nimaga ishonmayapsizlar? Men jin emasman-ku. Voy, seni hech kim jinni demayapti. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana yerda qarab turgan bo'lsa-chi? Unaqa qo'rqitmagin, jon bolam. O'zingni bosgan bo'ldi. Bir pas yotib uxlagan, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. O? Menga qara. Hozir. Oyjon, ketmang, iltimos. O'zingni bosgin. Oyjon, hozir dadang chaqiryapti. Shundoq qaraychi, tez kelaman, xo'pmi? Ketmang, oyjon. Bundoq odamlarni xotiniga o'xshab kuzatishni bilmaysan-a eringni? Voy, sekinroq. Qizingiz kechasi bilan uxlamadi, men ham uxlamay chiqdim. Ha, bundoq otalarga o'xshab doktorga olib borib, yo bo'lmasa bir domla olib kelsangiz bo'ladi-ku. Qanaqa domla? Qanaqa doktor? Soppa-sop bo'ling. Shart emas. O'shaningni gapiga kirib, kecha sharmanda bo'ldim qo'shnilarning yonida. O'g'ri qidirdim ertalabgacha. Sharmandaligi bu. Ha, qanaqasiga sharmanda bo'lasiz? Endi ko'ziga ko'ringan bo'lsa, mayli, xo'p ko'ringandir. Atayin qilmaydi-ku. Sal bir qizlaringizga ham e'tiborli bo'ling, dadasi. Bunda ko'ziga qarang, ozgina mehr bering, bular ham sizning farzandingiz-ku. Ey, men qari. Sen unaqa aqlli gaplarni gapirgandan ko'ra, qizingni qo'lidagi telefonni olib qo'ygin sen. Hammasi o'sha telefonda. Boshini ko'tara olmaydi, kechasi bilan telefonda o'tiradi. Instagram, Telegram, hammasi o'shani oqibati. Tushundingmi? Siz ham Men ish bilan. Unga kim qo'yibdi telefonni? Bor qara, men ketdim. Doktorga. Soppa-soq qizing. Alo, assalomu alaykum. Alo, Baxtiyor. Yaxshimisan, ukam? Rahmat, yaxshimisiz o'zingiz? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Oyim, dadam, hammaligi?
Ha, rahmat, xudoga shukr. Uy qanaqa, sopa yaxshi o'tiribsizlarmi? Jiyanlarim yaxshimi? Yaxshi. Pocham tuzimmi? Rahmat. Hammasi yaxshi. Nima gap? Baxtiyor. Sen bilan maslahatlashishim bor edi. Uydagilar yetmay qo'ya qo. Shunda kelib keta olmaysanmi? Tinchlikmi? Yo'q, o'zing bilan maslahat. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'lmasa, tushlikka chiqqanimda kirib ketaman. Bo'pti, bo'pti. Xo'p, ketaman. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Pocham nimandir boshlagandirdi. Xullas, shu firmaga mashina olish kerak. Shu yugur-yugurlarga ishga hozir bitta mashinada sal qiynalib qolyapmiz. Endi nima olganimiz ma'qul? Gentra olamizmi, yo Malibu-mi, yo Tracker? Xo'jayin, endi o'zingiz to'g'ri tushunasiz. Bizning ishimizda tashqi ko'rinishga e'tibor berish kerak. Endi men o'zim shu kasb ichida bo'lganligim sababli biz albatta Malibu olganimiz ma'qulroq. Sababi hozir ko'chada odamlar tashqi ko'rinishga, keyin kiygan kiyimingizga qarab, muomalangizga qarab baho berishadi. Shuning uchun bizni endi firmamiz, bilasiz, qanaqa brend. Shu firmaga yarasha men tavsiya qilardim Malibu olishni. Bu ham yaxshi fikr. Sen nima deysan? Endi meni fikrimcha bizni ishda asosiysi ish birinchi o'rinda turishi kerak. Shuning uchun bizga tejamkorroq mashina kerak bo'ladi. Menimcha Gentra eng yaxshi variant. Mening fikrim shu. Xo'jayin, xohlasangiz bir kichkina biznes bor. Hozir endi ko'chada ko'p shunaqa bizneslar bo'lyapti. Mana shu mashinani biz mana ishxonamiz hisobidan bitta mashina olib turib, misol uchun bitta emas 3-4 ta mashina olib turib, ko'chaga 30% dan ko'chaga berib yuborsak, bu arenda hisoblanadi. Va albatta, qarabsizki, 3 yilda bu mashinamiz 2 ta bo'ladi. Yo, yaxshi-yu, lekin hozir banklar ham beryapti-ku kamroq foizdan. To'g'ri, banklar ham beryapti, lekin hozir bilasizmi, bankning yugur-yugurlari u yoqqa chop, bitta dokumentni to'g'rila, bu yoqqa chop, buni qil va bu yoqqa borasan, 3 oy bitta narsani kutasan. Endi shu o'zim ichida yurganim uchun aytayapman. Hozir odamlarga qiyin bo'lib ketmasin-da, albatta biz bu narsani ko'rsatsak, ularga juda ham yoqib tushadi. Tayyor, ha? Ha, tayyor narsa. Faqat to'lovni 30% dan oyma-oy to'lab yuraveradi. Qarabsizki, 3 yilda bitta mashinamiz 2 ta bo'lib turaveradi. Endi bu ham kichkina biznesda. Mabodo vaqtida to'lay olishmasa, oylik to'lov nima bo'ladi? Endi oyma-oy to'lay olmasa, o'zida ayb bo'ladi. Baribir eplagan mashina minadi. To'g'rimi? To'lay olmasa, 1-2 marta ogohlantiramiz. Qarabsizki, to'lay olmasa, shartta mashinani olib qo'yamiz. Shu joyi sal to'g'ri kelmas ekanda bizga. Chunki u oymoy to'laydi, oilasining rizqini olib kelib bizaga. Qanaqadir paytda mashinani urib olishi bor, boshqa bor. To'lay olmay qolsa mashinani olib qo'ysa, sal zulm qilib qo'ygan bo'lar ekanmiz-da. Hozir oxirgi payt ko'p eshitaman, shu arendaga mashina berganlar bilan olganlarning o'rtasida juda ko'p mojaro bo'lyapti, bir-birini tushunmayapti, urushyapti, so'kishyapti. Shunga yaxshi bu biznesga aralashmaylikda biz. Tinchi. To'g'ri. O'zimizning ishimizni davom ettira qolamiz. Xo'p, nima bo'ldi? Qaysini sinov? Bu yodigilarni ham ko'raylikcha. Gentrami yo? Malibu'ni ko'ring. Malibu ham haqiqatda. Ko'ramiz. Faras qilgin, hozir men kirib 4 milliard so'm. 4 milliard so'm olsam, men uchun katta gap. Eng qizig'i, sen ham duo qilib turgin. Ey Xudojon. Xudojon bersin. Nima qilasiz endi 4 milliard so'mni men shunga tushunmayapman. Nima qilaman, o'ylasan, men mana bu chiqayotgan hozirgi kinolar bor, tufta kinolar. Bittama bitta sindiraman, ko'rasan. Shunaqa shedevr olaman, shunaqa shedevr. Kino olaman, sen faras qila olmayapsan. Sen hozir tarixiy film olmoqchimiz shundan, zamonaviy emas. Qara, meni hamma yo'm chiroylimi, yaxshimi? Bankga kirgandan u mana naqa bo'lib qolmaydimi? Bank sizga ishonarmikin? Qanaqa ishonmaydi? Hamma hujjatlarim tayyor bo'lsa, kim buncha telefon qo'yuran senga? Ey. Kim u? Uf,
Aziz o'rtog'im, yigiti bilan urushib qolgan. Ko'tarsam yana 2 soat dardini yetadi. Shu Azizing boru, xafa bo'lma. Meni ham shu yerga keltirdi. Qo'y shu Azizingni hozir qo'yib tur, mana menga qara. Hamog'im yaxshimi? Men senga kecha aytdim, sochimni to'rlatishim kerak deb. Men endi kirsam hozir uyalib turaman. Hamog'im joydami? Ha, hammasi joyda-yu, lekin nega soqolingiz olmadingiz? Ey, mayli qo'y, imish bu. Sochlarimni to'g'rilatmadim da lekin. Yaxshi. Alo. Labeka. Keldim, keldim, pastaman. Kim bu? Aha. Aytori yozib olaman. Aha, 90lik. Telefoningni berib tur. Toqsonlik? Aha. Bo'ldi, mana kiryapman. Yozib oldim. Raqamlar yozib oldim. Xo'p, bo'pti. Men senga aytyapman-ku. Hammasini tushunib turibman. Nima qilay hozir? Ha, ishtaman-ku. Uf. A men senga hozir shu qishni kunida o'sha shaftolni qayerda topaman? Xo'p, xo'p. Shuni kechqurun olib borsam bo'ladimi? Yo, hozir yeshing kerakmi? Endi hozir men oyimlarga nima deyman, o'ylagan? Sen ham ha deb menga oyimlarni yomonlayvermagan? Hozir ikki o'rtada meni o'lib ketishim qoldi-da hozir. Xo'p. Men oyimlarga o'zim tushuntirib qo'yaman. Sen indama oyimlarga. Bo'pti, shaftolini hozir jo'natib yuboraman. Men ishga kirib ketyapman. Bo'pti. Alo. Oyi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Oyi, shu keliningiz bilan ko'p janjallashmasdan, shu ko'ngliga qarab turing. Bilasiz-u, ishlashga qo'ymayapti hozir men bu yerda telefon qilib. Injiq bo'lib qoldi, ko'ryapsiz-u. Homilador. Yo, endi shu ikkalanglar kelishib yashanglar deyapman doyi. Meni to'g'ri tushuning. Men ham qiynalib ketdim. Ishimda ham halovat yo'qoldi-da men bu yoqda. Xo'p, oyi. Bo'pti. Xo'p. Alo. Bu dostavkami?
buyoqqa kel. Nimaga? Tush buyoqqa. Aziz telefon qilganmi? Ana g'azizda. Ey, sen hali meni aldamoqchi bo'lyapsanmi? Telefonimni bering. Nima beraman? Telefonimni bering. Bo'ling, bo'ling. Bir urib ko'zingni oldi, sindirib yuboraymi telefoningni? A nima deyishim kerak edi? Siz mana bu ishlaringizni bitirib oling. Necha oydan beri Aziz deb aldayapsan? Men mana shu ishlaringizni bitirib olishingizni kutdim. Keyin aytaman dedim. Nima shu muammomi? Bering telefonimni. Muammo emasmi sen uchun bu? A sizni mana shuncha ishlaringiz turganda tiqmayman o'zim ishimni. Sen shu SMS'laring muammo emasmi? O'qib beraymi senga hozir? Bor ovozim bilan. Kerak emas. Ushla mana uni. Telefonni boshing ko'rib yurardim agar hozir zamon ko'targanida, bilasanmi? Azizamush. Yo'qolib ket. Assalomu alaykum. Ha, ishxonangizga keldim. Ha, ko'rdim. Shu yerdaman. Ha, mana, mana. Ye. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, Ahmadboy, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Qalaysiz aka endi? Yaxshi hammasi. O'zingiz qalaysiz? Ha, shu Siz reklamalaringizga arz qidirib yuribman aka. Aha. Arzsiz zo'r o'zingiz ekan-ku. Sal tushuntirbroq gapiring, Ahmad. O'ynashingizni qarang aka. O'ynashingizni qarang qanaqa. Bravo, bravo. Meni qizimligini bilib turib. Meni yonimda yuradigan qizimligini bilib turib, birovni omonatiga mana bunaqalardan selfi qilib jo'natibsizmi? Yana kamiga. Jonim, asalim, shirinim, Leylaxonim. Uyalmaysizmi? Uyat sizga. Aka, menga qarang. Matraslaringizni o'zingiz sinaysizmi deyman? Qattiq-qattiq matraslaringizni o'zingiz sinab olasizmi, aka? Lekin boru, zo'r aktyor ekansiz. Nima sen razbor qilgani kelganmisan bu yerga? Tushunmadim. Taq tuging bilan yeb boraman, bilasanmi? Shur qo'lingni. Seni yeb qo'yaman chaynab. Men nervinniyman, bilasanmi? Urupma yeb qo'yaman, yuramizni yeb qo'yaman. Nima? Nima o'zingni bos? Nima o'zingni bos? Men qara, ukam, o'zingni bos. Ey, qo'lingni tortmandan, ey. Ey, lubboy joyda, yirtib qo'yaman u. Icha-icha vaqingni boshingga salla qilib qo'yaman. Ahmadboy, endi ukam, bu yerda to'polon qilish shart emas, xo'p? Intelligentli odamlarga o'xshab, borib o'tirib gaplashamiz. Bo'ladimi? Intelligentli odam? Men sizga o'xshab, intelligentli bo'lmasam ham? Tozasini yeyman. Hammadan qolib ketgan har xil bo'lgan bo'lmagan ovqatlarni yeyavermayman. Bemalol endi o'zingiz yalab yulqab yuravering o'sha boshqadan qolgan ovqatni.
Doktor nima dedi? O'sha gap. Yana boshqatdan analizdan olishlari kerakmish. Analizlar yana ikki xil chiqibdi. Nima ham qilardik? Muolaja olish kerak bo'lsa, yana olamiz. To'g'risi meni jonimga tepib ketdi. Men boshqa muolaja olishni xohlamayman.